Xo'p, qadrdonlar, barchaga assalomu alaykum. Qo'qon mashina bozoridan chiroyli qilib chorshanba bozor. Xo'p, Gentra, Nexia 3, Lacetti, Onix akalar, Cobaltlardan video qilib tayyorlaganman. Bitta-bitta like bosib, kommentariyaga o'z fikrlar qoldirishlarini iltimos qilardim. Xo'p, chiroyli video bo'ldi. Bu qismga ham chiroyli qilib banki bor, tayyor banki bor Gentralardan olganman. Ko'rasizlar uni ham. Xudo xolasa. Chiroyli video bo'ldi akalar. Hamma mashinadan oldik. Mexanika 12largacha olganmiz. Malibu 1, Captiva, Malibu 2lar, Equinoxlar, ular отдельный qism. Ko'raverasizlar. Bosamiz gazini. Xo'p, qadrdonlar, mana Gentra ishqibozlariga 2015-yilda ishlab chiqarilgan Gentramizni обзор ini boshladik. Minarman ishqibozlari bo'ladigan bo'lsa, mana qorasidan akalar. Diska balonlar qo'yilgan. Qancha пробег i buni? 340 ming aka. 340 ming пробег. Motorlari yaxshimi, Adavoy? Motorini 2 hafta bo'ldi, полный qildirib qo'ydim. Motorida ayb yo'q. Yangi Motori полный qilib qo'yilibdi. Aybi yo'q ekan. Ikkita joyida пятно si bor. Ikkita uchta joyda пятно bor a? Ikkita uchta joyda пятно si bor ekan. Xo'p. Xohlasa naqd pul, xohlasa banki bor. Xohlasa naqd pulga, xohlasa bank orqali kelishamiz a? Tayyor banki ham bor. Ha, bankini bekitib bersa, bekitib beraveraman. Kelinglar, mana muzdekgina ayron o'rik sharbat. To'rtinchi avlod gaz a? Mhm. Konditsioner, ABSlar ishlaydi, hamma yo'g'i. Nechi pul deyapsiz buni aka? 7000 baho aytyapman. 7000 kami bor, kelishtirib beramiz. Ha, naqd pulga. Naqd pulga. Xohlasa banki bor, 3,5 ming beradi, qolganini to'lab ketadi. O'shanda 3600 dollarga tushadi unga. Banki bor a? Nechi pul beradi oldindan sizga? Menga 3,5 ming dollar beradi. 3,5 ming bersa, to'lab ketadi. O'shanda unga 15 oy to'lasa, короче, unga 7000 dollarga tushadi. Hozir bekitib yuborsa- oylik to'lovi nechi puldan uni? Hozir bir oy 3 million to'laydi, qolgani sekin-sekin pasayib ketib bir Pastlab million- boraveradi. Ha. 1,5 millionni to'xtaydimi? Hmm. Mana grafiklari, cheklari, cheklarim bilan. Mhm. O'sha отметка si to'langan. Bu отметка lar to'langan a? Mhm. Ha, tushunarli. Bo'ldi, bo'ldi, mana shu mana grafiklar ekan. Bo'ldi. 3,5 ming beradi sizga? 3,5 ming beradi, xohlasa bankini to'lab yuborsa, nima ular bo'lmasam oxirigacha 15 oy to'lasa, unga ham 7000 ga borib bormay to'xtaydi. Kelishamiz. Naqd pulga ham kelishaveramiz, tayyor banki ham bor. Bo'ldi. Bo'ldi, gap yo'q. Nomeringizni aytdikmi? 120 33lik 33lik 124 124 78 88. 78 88 raqamlariga aloqaga chiqaverasizlar. Yangi Qo'rg'onni mashinasi ekan. Hamma dokument bo'laveradi aka. Hamma yo'liga yurilar ekan akalar mana. Gap yo'q. Aloqaga chiqaverasizlar mana. Mana akalar. Bu reklama emas. Sof savdo internet magazini 2016-yildan buyon tajribasidan o'tgan va sifati a'lo darajadagi mahsulotlarni tavsiya etadi. Bizda soch va soqol o'stiruvchi, zararsiz ozdiruvchi va semirtiruvchi mahsulotlar, gijjalarni yo'qotuvchi, bundan tashqari jinsiy zaiflik, prostata, urologik va ginekologik tomonlama kasalliklarga yechim, teri kasalliklari uchun yuzdagi qora dog'lar, psoriaz, vitiligo, ya'ni oq dog' kabi ko'plab teridagi muammolarga yechim topishingiz mumkin. Butun Rossiya va O'zbekiston bo'ylab yetkazib berish xizmati mavjud. 19-yilda ishlab chiqarilgan. Mexanikami bu? Mexanika. Qancha пробег i? 158 ming yurgan. 158 ming yurgan. Motorlar ochilmagan. Yarim- Hali motor ochilmagan. Archa balon. Labbay aka, bemalol. Ana Gentra. Elmirajonnikida Metallari bor, konditsioner, ABS, hamma yo'g'i bor ekan. Salonlar holati mana. Metan bor. Poliklar qilib bo'lgan ekan mashinaga. Gentra mexanika. Toza ekan buni kraskalari. Kraskalari toza ekan. Reis, reis. Rahmat. Hozir 1 minut, reismi 1 minut. Puli qancha buni? Hop, aka buni 9400 deyapsiz, kami bor. Barter, nasiya, bank. O'naveramizmi? Kelishaveramiz. Bo'laveradi. Nasiyaga 50% puli bor odam kelaversin. Bir 6 oyga, 5 oygacha. 5 oygacha 5 oygacha imkon darajasida kelishtirib beramiz. kelishaveramiz. Ha. Naqd pulga kelishib olsak, generalniy доверенность hamma Любой dokument dokument. bo'laveradi. Naqdga ham bozor qilishdimi agar sir Yo'q, bo'lmasa? qilishgan yo'q. Hali baho qilishmadi. Endi birinchi bozor. Telefon nomeringiz 33lik 33lik 222 222 00 00 91. 91 raqamlariga aloqaga chiqaverasizlar. Bozoringizni bersin aka. Rossiyada ishlab yurgan bratlar, bu video aynan siz uchun. Bilaman, siz Rossiyadasiz va uyim joyim deb mehnat qilib yuribsiz. Halol ishlab topgan pulingizni O'zbekistonga hech qanday foizlarsiz va yaxshi kursda yuborishingizga zo'r tavsiyam bor. Buning uchun Play Market yoki App Store'ga kirib, yubor degan ilovani yuklab olasiz. Va ilovadan Rossiya nomeringiz bilan ro'yxatdan o'tasiz. Qarabsizki, yubor ilovasi sizga xizmat qilishga tayyor. Ushbu ilova orqali siz Rossiyadan O'zbekistonga xohlang AQSh dollarida, xohlang so'mda pul yuborishingiz mumkin. Brat, o'ylab o'tirishni bas qiling, siz ham bir sinab ko'ring. Xo'p, qadrdonlar, 2023-yil ishlab chiqarilgan xo'p, 12-simizni obzorini boshlab yubordik. Pozitsiyasi nechi buni? 3-pozitsiya. Mexanika. Xo'p, kraskalari tozadir. Qancha probegi buni aka? 36 ming. Benzindami? Benzinda mashina. Xo'p, 3-pozitsiya mexanika. Salonlarni ham bir qator ko'rsatib o'tamiz. Xo'p, chexollari lilonim qilib bo'lgan salon holatlari. Benzinda mashina Onix 3-pozitsiya. Puli qancha? 11200. 11200 kami bor. Barter yo'llari ham bormi? Variant yo'llari-chi aka? Variantga ham kelishaveramizmi? Ko'ramiz. Aloqaga chiqishaveradi. Gen доверенность bo'laveradi. Telefon nomeringiz-chi? 91lik 91lik 699 94 49. 94 49 raqamlariga aloqaga chiqamiz. Bozoringizni bersin. Bozor qilishdimi aka shu bozor? Yo'q, hozir kirib ketdi. Birinchi bozor a? 12 akalar mana aloqaga chiqaverasizlar. Xo'p, qadrdonlar mana 12 ta oqidan minaman degan hamyurtlarimizga ikkinchi pozitsiya. Qancha probeg buni? 5 probeg. Shu ashi salon holaticha turibdimi? Puli qancha buni? 12100 o'tib beramiz deyishyapti. Ikkinchi pozitsiya mana akalar. 5 probeg. Barter yo'llari, bank, variant, Bank chiqasi barter barter qilib GMga. GMga barter bor. Xo'p, baho qilishib turibdimi? Yo'q, endi Hali? nima yo'lasi bor? Gap yo'q. Gen chiqaveradimi aka? O'tkazib oladimi? Telefon nomeringiz? 90lik 533 88 14 raqamlariga bosamiz akalar. 12 lariga jo'natib borasizlar. 2022 avtomatmi? Avtomat, ha? Gazichi? Propan Yurgani 40 ming probeg. Tozami? Puli qancha buni? 11100 ga beramiz. Diska balonlar. Salonlar holati mana. Poliklar qilib bo'lgan. Stoka, patolog, rul holatlari, polik, molik. Propan bor ekan. Injektori dura propan a? Aka barter Bank variant Kelishaveramiz. Kelishaveramiz, a? Kelishaveramiz. Naqdga ham baho berishib turibdimi? Buni naqdga ham yo'q, so'ralgan yo'q hozircha. Hozircha so'rashmadi. Kelishtirib beramizmi? Kelishtirib beramiz. Qo'limizni ushlab so'rashsa, xudo xohlasa. Xudo xohlasa. Telefon nomeringiz-chi? 90lik 90lik 533 533 88 88 14. 14 raqamlariga bosamiz. Diska balonlar qo'yib tayyor qilib, propanlarigacha qo'yib qo'yilibdi. Пробег ini aytdik-a? 40 ming yurgan. 18 aka yana. 2018 mexanika. Mexanika. Qancha yurgan bu? 179 ming. 179 ming halol yurgan ekan akalar. Xo'p, minarman ishqibozlari bo'ladigan bo'lsa, mana aloqaga chiqaverasizlar. Chiroyli qilib, обзор larni qilib, ma'lumotlarni beramiz. ABS, konditsioner hammasi ishlaydi. Hamma yo'q ishlaydi, bor, a? Konditsioner ham vaqt muzlatib tashlaydi. Ekonomizer. Yevro ekan. Balonlar Ular ham zo'r. Salonga keladigan bo'lsak, poliklar qilib bo'lgan. Gazlari bor. Shumka. Shumka. Mashina shumka ekan. Metallari bor. Opa, запаска lari bor. Puli nechi pul aka buni? Puli aka 7,5 deyapsiz. Ishlar olsa 72 ga beraveramiz oxiri. Shtir 72 ga ketadi. Beraveramiz. Barter yo'llari-chi? Barterga ham kelishaveramiz. Qancha edi пробег i? 179 ming bo'ldi. 179 ming yurgan. Tiniq ham, ходовой motor o'ta tiniq. Metan, petan, расход ham hali azida anaqasi bor ekan-da. Ekonomizermi? Mayzer deyiladimi? Pastdan bor. Mayzer. Расход ga ham, Ikki benzinga mayzer. ham, gazga ham o'ta ekan. Telefon nomeringizni ayting. 33lik. Aha. 863 Aha. 85 85. Raqamlarga akalar bosamiz, Nexia 3 ishqibozlari bo'ladigan bo'lsa. Bozor ham berishdimi agar sir bo'lmasa? Bozorga aka men kechroq chiqib qoldim, mashinani kechroq olib chiqib qoldim. Bozor ko'rib ketyapti. Jazmabda nima bo'lgan yo'q, ko'rib ketyapti. Ishqibozlarga tushib berasiz. Shu Cobalt ishqibozlariga akalar mana. 2023-yilda ishlab chiqarilgan 4-pokoleniya. Propan metanmi bu? Propan. Propan. Tozami краска lari? Toza краска si. Краска lari top toza. Salonlar holati 23470 kilometr. Monitorlar qo'yib bo'lgan ekan. Poliklar qilib bo'lgan. Salonlar holati. Nechi pul deymiz buni, hoji aka? 11600 dancha tushib beramiz. 11600 kami bor deb aytib o'tishyapti. Tushib berishar ekan. 2023-yil. Propan bor. Bank variant barter yo'llari bormi? Naqdmi? Bozor ham qilishdimi shu bozor? Bermaganingiz. 11dan 11gacha qo'shdida. 11 ga qo'shishdi, bermadingiz. Generalniy chiqaradi. Chiqaradi. Telefon nomeringiz? 94 94lik 647 647 25 26. 25 26 raqamlariga aloqaga chiqaverasizlar. Cobalt ishqibozlari bo'ladigan bo'lsa. Bozoringizni bersin. Xo'p, qadrdonlar, 2018 ga 19 Cobaltimizni обзор ini boshlaganmiz. Xo'p, Minarman ishqibozlariga обзор qilib ma'lumotlarni beramiz. Salonlarni ham bir qator ko'rsatib qo'yamiz. Mexanika. Xo'p, polilar qilib bo'lgan. Qancha пробег i buni? 201 ming. 201 ming пробег. Yaxshimi motorlari, ходовой lari? Hamma yo'q zo'r, a? Nechi pul endi buni narxi? 9 ming kami bor. 9 ming kami bor. 18 ga 19. Gazi bor. Propanmi? Bermaganingiz bo'ldimi naqdga? 8,5 ming deyman. 8,5 qilishdimi? Xo'p, bermadingiz a? Bo'lib berishga variantga barter, bank Naqd bo'lsa yaxshi. Naqd bo'lsa yaxshi. Telefon nomeringizni ayting. 93lik Aha. 596 Aha. 45 67. ABS konditsionerlari ishlaydi? Hamma yo'q o'zi. Xo'p. Dehqonchilik. Генеральный доверенность chiqaradi? Dokument chiqaveradi. Gap yo'q. Mana do'stlar, bu заводской yevromi? Yevro, a? Yevro ekan akalar. Bosamiz. Xo'p, qadrdonlar, 2014-yilda ishlab chiqarilgan Cobalt'imiz stalni rangda. Bir qator asbijitmi? Bir qator asbijit. 220 ming yurgan. Ichlari sochilmaganmi ichlariga? Yo'q, yo'q, ichlariga sochilmagan. Motori yaxshimi? Motori zo'r. Motor zo'r. Gazi bor, metan. Metallari bor ekan, ballonlar mana. Do'stlar, zo'r ballonda bu ham. Yumshoq metallari bor. Ballonlari yaxshi. Shunda hozir konditsioner ABS borda bunda. Bagajni ham ochsak bo'ladimi, bir qator ko'rsatib qo'yman. Mana bagajlari. Metan. Puli qancha buni aka? 7000 dan tushib beramiz. Uh, bila yopilib qoldi. 7000 kami bor. Kelishtirib beramiz. Naqdmi? Na, bank. Bank orqali kelishaveramiz. O'zimiz nomimizda. Generalniy chiqaradi aka. Aytgan bo'ladi. Telefon nomeringiz-chi? 90lik. 90lik 157 157 68 68. 68 68. Baho qilishmadimi? Yo'q, yo'q. Kelishtirib beriladi, aloqaga chiqaverasizlar naqd pulga, xudo xolasa. Sog' bo'ling aka. Xo'p, qadrdonlar, Cobalt ishqibozlariga 2014-yilda ishlab chiqarilgan Cobalt'imizni obzorini boshlab yubordik. Xo'p, mashinaning holati. Kraska bormi bunda? 4-avlod propan. Metanmi, propanmi? Konditsioner, ABS. Qancha yurgan bu aka? 230 ming yuribdi aka. 230 ming. Propan metanmi? Metan. Metan. Kelinglar metanlari. 1 yevro aka avtomat. 1 yevro avtomat. 1400 da buni. Puli qancha buni? 7800 dan tushib beramiz. 7800 kami bor. Barter, bank variant yo'llarchi. Naqd pulga. Telefon nomeringiz? 99 99lik 499 499 60 60 65. 65. Baraka bo'lmayaptimi ish qilib? Gap yo'q. Bozorlar bersin. Baraka bo'lyapti ekan mashina akalar.